Nusa'nın tişi düştü. Bismillah. Tayyor musunuz akajon? Bunu ortaya kalmara. Maşinanı birden yurgızasan. Bopte. Şunday kılaman. Bir. İki. Ketti. Elhamdülillah. Nihayet ondan kurtuldum. Oycan, karayın, kavak içim çüştün. Şimdi onu ne kılsam iken? Siz onu yastığınız astığı koyun şunda? Biror yaxshi sovg'a olasiz. Sovg'a qayerdan keladi? Uni oyim beradimi? Ha, buni ertaklarda eshitganman. Tushgan tishga sovg'a olish mumkin. U ertak. Ertakka esa ishonmaslik kerak. Akang to'g'ri aytdira. Astag'firulloh. Hayotdagi qiyinchiliklarga sabr bilan yondoshib, Allohning haqqini unutmay desangiz, Yusuf alayhissalom qissasi bilan tanishing. Barcha ijtimoiy tarmoqlar va registontv.com saytimizda bizni kuzatib boring. Astag'firulloh. Nega tishing bu qadar qorayib ketdi ekan? Shuning uchun ikkingiz tishingizni doim yuvib yurishingiz kerak. Xo'p, oyi. A? Nima qilyapsiz, oyijon? Qo'lingizdagi nima? Mana bumi? Buni nomi misvoki, o'g'lim. Buni yaqinda haj ziyoratidan qaytgan qo'shnimiz sovg'a qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va sahobalar mana shu bilan tishlarini yuvganlar. Xuddi tish cho'tkasidekmi, oyijon? Tish pastasidek hammi? Ha, misvok bugungi kunda biz foydalanadigan tish pastasidan ko'ra foydaliroqdir. Misvok og'zingizni musaffo, tishlaringizni oppoq va o'zingizni sog'lom qiladi. Voy! U tishlarimizni oqartiradimi? Ha. Antaning tishlari ham oppoq emas. Hey! Uni nima qilmoqchisan, qizim? Anta! Qani kela qol! Aziz do'stlar, agar tishingiz birdan og'rib qolsa, ota-onangizga sizni tish shifokori huzuriga olib borishlarini ayting. Alloh subhanahu va taolo bizdan faqatgina katta amallarimiz uchun emas, balki misvok ishlatishdek kichik amallarimiz uchun ham rozi bo'ladi. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.